Oho. Assalomu alaykum qo'shni. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Rahmat. Bu mashina kimniki? Mashina yeng kelgan qo'shniniki. Ja seryozni odam ekan lekin. Ha, seryoz deding? Mana chiqdim. Hozir bir 15 minutlarda boraman, xo'p? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Uzr. Bu mashina siznikimi? Ha, meniki. Sal noqulay joyga qo'yib qo'yibsiz. U anta bo'sh joy bor ekan. O'sha yoqqa borib qo'ysangiz yaxshi bo'lardi. Sig'mayapsanmi? Ma. Aqling yetsa olib qo'y. Jahli chiqmasin. Men ham shu uyda turaman. Yangi qo'shni ekansiz. Bu podyezddachi bizdan tashqari yosh katta inson. Ey, menga qara. Kech qolyapman, qoch yo'limdan. Kattaroq joyda ishlaysizmi deyman a? Maxsus mashinaga o'xshaydi. Ey, tergovchimisan, namcha surishtirding? Endi xodimlarga hamma narsa mumkin degani emasdir bu, to'g'rimi? Ha, yana mashinangizni shoxlarini ruxsatnomasi bormi? Menga qara, hozir ko'rsatsam, yonasan. Mayli. Ma. Ol. Ko'rganda boshqa boshimni qotirma, tushundingmi? Xodimmisiz? Ko'rmayapsanmi? Ko'rdim, ko'rdim. Hoshilov, Ey, qo'yvor, qo'yvor. Ko'rmadingmi hujjatimni? Xodimman deyapman senga. Ko'rdik. Soxtasini ko'rdik. Mana bu rostakasimi bo'ladi. Ko'rdingmi? Ochilov, Labbay, bu soxta xodim bilan shaxsan o'zingiz shug'ullanasiz. xo'p bo'ladi. Qonuniy chora ko'ringlar. Tanidim buni. 3 yil kamlik qilibdi-da, yana 4-5 yil qo'shib beramiz. Ikki qulog'ingga ham yaxshilab quyib ol. Haqiqiy xodimlar hech qachon o'z kasbini suiiste'mol qilmaydi. Ba'zi soxta xodimlar dastidan qolganlar ham yomon ko'rinishyapti. Hammasiga qonuniy javob berasan. Olib ketinglar buni. O'rtoq boshliq, guvohnomani soxtaligini qayerdan bildingiz? Hujjatingizni menga bering. Tushundim. O'rtoq boshliq, nima qilay? Ortimizdan hayda. Xo'p bo'ladi. Ketdik. Xo'p bo'ladi. Fuqarolar va xodimlar bilan samarali muloqotni yo'lga qo'yish maqsadida Ichki ishlar vazirligi shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi tomonidan maxsus Telegram bot ishga tushirildi. Bot orqali siz xodimlar bilan bog'liq korrupsion holatlar, xizmat vakolatini suiiste'mol qilish, xodimlar o'zlari xizmat qilayotgan jamoada duch kelgan har qanday adolatsizliklar bo'yicha xabar yuborish imkoniyati yaratilgan. Xabar yuborish tartibi: bot nomini kiriting, start tugmasini bosing, oddiy ko'rsatmalarga amal qiling. Zarurat bo'lsa materiallarni hujjatlar, audio va video yozuvlar shaklida biriktiring. Yuborilgan xabarlar ma'lumot uchun qabul qilinadi va shaxsingiz sir saqlanishi kafolatlanadi. Korrupsiyaning oldini olish bu faqat qonun talabi emas, balki jamiyat oldidagi vijdoniy mas'uliyatdir.